Ijtimoiy tarmoqlarda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi energoresurslar narxlarini oshirish to'g'risidagi qaror loyihasini ishlab chiqqani haqida xabarlar tarqaldi. Unga ko'ra, narxlar oshishi quyidagicha yuz beradi. A 80 4000 so'm, A 91 4500 so'm, dizel yoqilg'isi 4800 so'm. Shuningdek, aholining alohida qatlamlari uchun har oyda 66700 so'm miqdorida kompensatsiya to'lanishi belgilangan. Ma'lumot uchun, so'nggi bor benzin narxi 2017-yil 15-noyabrda oshgan edi. O'shanda benzin quyidagi narxlarda sotila boshlagandi. A 80 3800 so'm, A 91 4300 so'm. Eslatib o'tamiz, avvalroq O'zbekiston gaz va elektr uchun ijtimoiy limit o'rnatish masalasi ko'rib chiqilayotgani haqida xabar berilgan edi.